shoshxoloqligimizni yana bitta bir ko'rinishi duodagi shoshxoloqligimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar sizlardan bir kishi shoshiltirmas ekan albatta duosi ijobat bo'ladi Ya rasululloh qana qilib shoshiltiradi odam deganida de, rasululloh aytadilar: bir odam aytadi duo qildim duo qildim shuncha duo qildim Alloh ijobat qilmadi deydi shu gapi bilan duosi ijobat bo'lmasligi aniq chunki vaqt degan narsa bu siz bilan bizni tushunchamizda vaqt alloh taolo uchun vaqt boshqacha duo qilyaptimi inson hayriyatda aytadi olloh menga duo qilishlik ilhomini berdimi qalbimga Demek ijobati ham bor meni ishim duo qilish duo qilib qo'yavering yutkizmaysiz shoshqaroqlik yana bitta bir yomon ko'rinishi bu ilm yo'lidagi shoshqaloqlik. mana tobenlarni sahobalar hatini o'qidik ularda ilmga bo'lgan rag'batini shijoatini ko'rdikda hozirgi davrda nimaga endi o'sha olimlar chiqmayapti degan savolga javob topdik ular shoshqaloq bo'lmagan ekan ular sabrli bo'lgan ekan falon shaharda falon kitobning nusxasi bor ekan desa borib bir yil umrini o'sha yerda o'tkazib ta'lim olib hali kitobdan bitta nusxani ko'chirib o'zi bilan olib kelar ekan o'sha ko'chirishlik vositalari ko'tarib yurishlik vositalari yengillashgan sari biz og'irlashib boryapmiz inson sabr sifatiga ega bo'lmasa unda ilm degan narsa jam bo'lmaydi shoshqaloqlik besabrlik insonni ilmdan to'sadi suhbatimiz oxirida hukamolarni bir ajib so'ziga e'tiborlarni qarataman ayni ilmga taalluqli hukamolar aytadi ilm uch qarich birinchi qarichini o'rgangan odam takabbur bo'ladi ikkinchi qarichini o'rgangan kishi kamtar bo'lib qoladi uchinchi qarichini o'rgangan kishi hech narsani bilmasligini anglaydi ya'ni uchinchi qarichiga o'tgan kishi kitobga bo'lgan chanqoqligi ilmga bo'lgan intilishi avvalgidan nima bo'ladi oho biz hali bilmaydigan narsamiz juda ko'p ekan deydi yani endi de, takabbur bo'layotgan bo'lsak demak biz birinchi qarshidamiz olloh subhana va taolo mana shu shoshxololik degan sifatimizni tuzatishligimizga ta alloh taolo o'zi tavfiq bergan bo'lsin chunki esimizdan chiqmasin otamiz odam alayhissalomni kelib chiqargan sifat ayni mana shu shoshqalolik bo'ladi aqulu qolihaassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh